Dilber, yaxşı mısın? Assalamu alaikum, yaxşı mısınız? Veçenelerin yaxşı oldu mu? Tok. Ha, tok. Ne, tinçliyim? Tinçliyim. Bu mu aşkı keçik olma? Keçik kentme şöyle olup gelen bu mu? Mayla. Bu öptü, hayır. Hop. Alo, oya, assalamu alaikum. Ve aleyküm assalam. İrin geldi mi? Geldi. Nima o'qitib kepti? To'qib kepti. Toba. Muncha pasa bular. Ha, ozib yozib bir shifoxonaga yotibsan. Tuzuqroq milliy taomlarni shashligimi yoki boshqa tansora ovqatlardan olib kelishsa bo'lmaydimi? Yemagin ovqatini. O'zim hali dadayim bilan tandir go'sht olib boraman. Qaynonangga telefon qilib ayt. O'g'lingiz muncha ziqnala? Biror marotaba tuzuk ovqat olib kelmadilar. Kechqurunga ham sho'rvani olib kelmasinlar tag'in degin. Uyimdagilar tandir go'sht olib kelishadi deb aytgin. Bularga qadringni bildirib qo'ymasang, past nazar bilan qarashadi, tushundingmi? Xo'p, oyi. Aytganingizni qilaman. Karimboyeva. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'zingizga kiring. Yig'layapsizmi? Sizga hozir asabiylashish mumkin emas. Karimboyeva, o'zingizni qo'lga oling. Erim bilan qaynonamdan xafaman. Nima uchun? Kasalxonaga yotganimdan beri tuzukroq ovqat olib kerak demaydilar. Har kuni u yoqatini ko'tarib keladilar. Har kuni qaynona o'zlari ovqat qilib beradilar, buni ko'tarib kelaveradilar, bitta non bilan. Gap shunda deying. Bilasizmi qizim? Shu kasalxonaga kelganimga taxminan 20 yil bo'libdi. Buni ichida ne oilalarni ko'rmadim. Qancha janjal qilib ketargan qaynonalarni ham ko'rdim. Uy janjallardan qochib, bu yoqqa yotib olargan kelinlarga ham ro'para bo'ldim. Bilasizmi? Men nafaqat xafa bo'lmayno, qaynonangiz mehr bilan vaqt ajratib, sizga shunaqa shirin taomlar pishirib jo'natib turgan ekanlar. Siz bunga faqat shukr qiling. Aytgancha, qo'shni 8-chi palatada yoshgina kelinchak yotibdi. U bechorani oldiga na qaynonasi keladi, na eri. Birontasi xabar olmaydi. Ishonsangiz, mana shu kasalxonaga berilgan ovqatlarga intizorlik bilan kutib o'tiradi. Agar Karimboyeva shu ovqatni yegisi kelmasa, keling, shu ovqatni uval qilmasdan mana shu 8-chi palatadagi kelinga bering, savob bo'ladi. Mayli, keyin o'ziga kirarsiz-ku. Men o'sha yerda sizni poylab o'tiraman. Alo. Alo, Dilbarxon, yaxshimisiz? Tuzuk bo'lib qoldingizmi? Assalomu alaykum oyijon, o'zingiz yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshiman. Umidjon bilan ovqat berib yorgandim. Yevoldingizmi? Yevoldim oyijon, juda ham mazali chiqibdi. Qo'llaringiz dard ko'rmasa oyijon. Osh bo'lsin qizim. Hali kechqurun issiqqina sho'rva berib yoraman. Rahmat oyijon, rahmat. Mayli qizim. Damingizni oling. Xo'p, charchamang oyijon, rahmat.